alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugungi mavzu parafin yordamida niqoblar, muolijalar o'tkazish. Parafin o'zi yuzga juda ham foydasi katta. Ayniqsa mayda ajinlarni tortadi, yuzga tetiklik beradi, qon aylanishni yaxshilaydi. Biz yana parafindan yana qo'shimcha masalliqlar qo'shgan holda ajinga qarshi niqob tayyorlaymiz. Bizga ketadigan masalliqlar. Uzum yog'i, asal arumi 20 gram, 25 gram parafin, kosmetik parafin va ajinga qarshi tayyorlangan tayyor krem. Birinchi bo'lib eritib olamiz. Bug' vanochkada yoki maxsus idishimiz bor, shunda eritib olinadi. Hammasini solamiz. 5 gram uzum yog'idan va 1 choy qoshiq ajinga qarshi kremdan. Hammasi bir xilda erigandan so'ng toza yuzga qo'yiladi. Kremning o'rniga har xil vitaminlar ham solsa bo'ladi. A vit, kosmivit yoki B guruhidagi vitaminlarni ham solsa bo'ladi. Erigunga qadar biz yuzimizni tozalab olamiz. Mijozning yuzini tozalab olingandan so'ng niqob qo'yiladi. Bu niqob ayniqsa quruq yuzlilarga juda foydasi katta, chunki uning tarkibida foydali yog'lar mavjud. Albatta yuz turiga qarab har xil usulda tozalash mumkin. Skatka, scrub, brushing ham qilib olsa bo'ladi. Niqobdan oldin krem yoki sivoritka, namlantiruvchi krem yoki foydali yog'lardan surib olsa maqsadga muvofiq bo'lardi. Yuzga yanada ta'siri kuchli bo'ladi. Niqobni haftasiga 2 marta qilinsa, yuz ancha ko'rinishi yaxshi. Yuz terisi tetiklashganligini kuzatsa bo'ladi. Niqobimiz tayyor bo'ldi. Yuz cho'tkasi yordamida niqob qo'yiladi. Niqob juda issiq bo'ladi. Biroz sovutgach, qo'limizga surtib tekshirib olamiz. Kuymasligini qo'limizga surtib tekshirib olamiz. Teshirib olgandan so'ng dahandan tepaga qarab, quloq tomonga qarab surtiladi.
massaj yo'nalishi bo'ylab. 2-3 qavat qilib suriladi. Ko'z atrofiga ham ehtiyotkorlik bilan suriladi. Surib bo'lgandan so'ng sochiq bilan yopiladi. Chunki niqobimiz issiq 15-20 daqiqa ushab turiladi. Burun qismini ochiq qoldiriladi. Nafas olishga qiynalmasligi uchun. Husnbuzarlar juda katta bo'lganda yoki kuperoz yuzlilarga bu niqob tavsiya qilinmaydi. Yigirma daqiqadan so'ng ehtiyotkorlik bilan niqob yechiladi. Qish kunida qilinsa, mijoz xonada 15-20 daqiqa o'tirib turgandan so'ng tashqariga chiqiladi. Chunki bu niqob issiq, hali yuz terisi sovmagan bo'ladi. Shamollab qolmasligi uchun bir oz sovgandan so'ng ko'chaga chiqiladi. Niqob tozalab bo'lgandan so'ng tonik yordamida artib olinadi. Qolgan qoldiqlar tozalab olingandan so'ng albatta har doimgidek himoya kremini, ya'ni SPF krem surtiladi. Barmoq uchlarida yengil-yengil surib olinadi.
Şu bilan bugünkü mashg'ulotimiz yakunlandı. Keyingi derslerde görüşkünce hayır salomat bo'ling.